Bir çağlarda ular aytgan şu naqsha bizga mehribon onalarimizni seg'indirgan, eslatgan edi. Jinim ana, demisimi men uchun yashab, men uchun jafo tortadi ekansan deb nido qilgan edik. Xo'sh, ular bugun aytmoqchi bo'lgan bu naqsha bizga yana qanday tatliq sezimlarni olib keladi? Sahnamizda Sahar gruppasi. Mihnet, mihirnin çığı sende, beraber hayatның hoşluğu sende. Aşk, tuz, uçığı sende. Mağrur men sen bilen, men tuğulgan öy. Baralmayman seg'insam etta oyanda, seg'inaman seni miskin olamda. O'rin yo'q bag'ringda dardga alamga, seg'inish o'rtaydi men tug'ilganni. Bağrın cennette doğuldu, himayemde gamsiz erke oğuldum. Şol buldum, hanenge mihman buldum. Seviniş arman men doğulgandım. Şol buldum, hanenge mihman buldum. Seviniş arman men doğulgandım. Mushaqqat dastidan qoparsa qo'llar, tasalli bo'ladi o'zimlik bog'lar. Chapanning peshi hech yetmasa tizg'a, yoz fasli tasalli men tug'ilgandim. Sehi bağrım cennette doğuldum, himayemde gamsiz erke oğuldum. Şol buldum, hanenge mihman buldum. Seviniş arman men doğulgandım. Şol buldum, hanenge mihman buldum. Seviniş arman men doğulgandım. Sende ota-anam mihri tug'ilgan, Mehnatdan putilgan arman tug'ilgan. bir qushman o'zi uchun qayg'urgan. Sevinish o'rtaydi men tug'ilgan uy, mag'rurman sen